Odil Ahmedov 1987-yilning 25-noyabr kuni Namangan shahrida tug'ilgan. 2000-yillar boshida u Navbahor va Toshkentning Lokomotiv futbol klublari akademiyasida ta'lim olgan. Keyinroq u Toshkentning Paxtakor klubi o'rinbosarlar tarkibida o'ynashni boshlagan. 2006-yilda rossiyalik taniqli futbol mutaxassisi Valeriy Kuzmich Paxtakor bosh murabbiy etib tayinlanadi. Aynan Valeriy Kuzmich Odil Ahmedovning o'rinbosarlar jamoasidagi o'yinni kuzatib, uni Paxtakor bosh jamoasiga jalb qiladi va shu bilan Ahmedovning Paxtakordagi faoliyati boshlanadi. Uning Paxtakor safidagi ilk o'yini o'sha yilning 16-may kuni Ahmedov 18 yoshdaligida safarda Zarafshonning Qizilqum jamoasiga qarshi chempionat o'yini bo'lib o'tadi. Paxtakor safidagi ilk mavsumdayoq u O'zbekiston chempionligini va O'zbekiston kubogini qo'lga kiritadi. 2007-yilgi mavsumda Ahmedov Paxtakor bilan yana O'zbekiston chempionligini, O'zbekiston kubogini va sobiq SSR tarkibiga kirgan davlatlar, hozir esa MDHga a'zo davlatlar ishtirok etiladigan Hamdo'stlik chempionlar kubogini qo'lga kiritadi. O'sha mavsumda Paxtakor Hamdo'stlik chempionlar kubogi finalida Latviyaning Ventspils klubi partnerlar sariyasida 9-8 hisobida mag'lubiyatga uchratib, kubokka ega chiqqan edi. 2008-yilgi mavsumda Odil Ahmedov Paxtakor bilan Oliy Ligada 2-chi, O'zbekiston kubogi va Hamdo'stlik chempionlar kubogi finaliga yetib keladi va har ikki finalda imkoniyatni boy berib, kumush medallarni qo'lga kiritadi. O'shanda Paxtakor O'zbekiston kubogida Bunyodkorga Hamdo'stlik chempionlar kubogi finalida esa Ozarbayjonning Azad Lekaran klubiga 4-3 hisobida yutqazgan edi. Odil Ahmedovning yutuqlari 2006-2007 yillarda O'zbekiston chempioni, 2008-2009-2010 yillarda O'zbekiston chempionati kumush medallar sohibi. 2006-2007-2009 yillarda esa O'zbekiston kubogi sohibi. 2008 yili O'zbekiston kubogi finalchisi. 2007 yilda Hamdo'stlik chempionlar kubogi. 2008 yilda Hamdo'stlik chempionlar kubogi finalchisi. 2012-2013 Rossiya Premier Ligasi bronza medallari sohibi. 2013-2014 yillarda Rossiya kubogi finalchisi. 2014-2015 yillarda esa Rossiya Premier Ligasi bronza medallari sohibi. 2011 yilda Anji futbol klubida yilning eng yaxshi futbolchisi etib tayinlandi. Sport olami kanalini kuzatib borishda davom eting.